Voy, voy, какая внимательная. Bilan Rahmat, uzoq bo'lsin, hamisha rahmat. go'zal bo'lib, chiroyli bo'lib, hamisha Rahmat. shunaqa hammani go'zallik bilan ulashishdan charchamang, opam. Rahmat. Taklifnoma ham bor sizga. Xudo xohlasa, 1-noyabr kuni seminarimiz bo'ladi. Aynan samarali kurs metodologiyasi, kurslarni yuqori sifat bilan tashkil qilishda Qarang. o'ziga xos metodologiyani berish niyatida. O'ziga xos yo'llar bilan. Uni kitobni ichiga anaqa qilib ishlatasiz. Bundoq qo'yib, a? Ha, mana eslab yurasiz. Rahmat. Mana bu bo'lsa mani Kreativsiz. eng oxirgi kitobim. Ana, xudo xohlasa, mana shu kitob sizdan so'rayman deb yurdim, berayman, o'qimoqchiman shu. Bildimda. Bildingizda, ko'rinyapti, rahmat. Kitobni yaxshi ko'rishingizni bilaman, doim opa. Rahmat, eng yaxshi sovg'a kitob. Ha, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, Xudo xohlasa, e'tibor uchun kutaman rahmat. seminarda. Inshaalloh, qaysi kun dedingiz? 1-noyabr. 1-noyabr.